ma'rifat chiroqlari bismillahir rohmanir rohiym assalomu alaykum qadrli tinglovchilar eshittirishimizning muhtaram muxlislari hazrati alisher navoiy rahmatullohi alahning hayratul abror dostoni to'qqizinchi bob uchinchi nat maqolatiga bag'ishlangan ikkinchi suhbatimizni e'tiboringizga havola qilishdan avval allohu taologa behisob hamdlarimizni yo'llab nabiyimiz rasulimiz hidoyatchimiz shafoatchimiz hazrati muhammad sallallohu alayhi vasallamni u zotning ahli baytlarini barcha sahobalarini izdoshlarini shular qatorida hazrat alisher navoiy rahmatullohi alayhni o'zi va'da qilgan ulug' maqomlarda tiriltirishni so'rab duo qilamiz allohim kimning duosini to'siqsiz qabul etishi o'zigagina ayon shunday ekan o'tganlar haqqiga xayrli ezgu duolarda bardavom bo'lib ona zaminimiz hamda ahli muslimga allohning xayru barokatini tilab payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallamga munosib ummat bo'lish yo'lidan chalg'imaylik alisher navoiy rahmatulloh alayhning ayni maqsad yo'lida bitgan durdona asarlarini o'qish o'rganish va anglash esa bizningda yo'llarimizga yoqilgan ma'rifat chirog'idir desak yanglishmaymiz barcha ilmlarning manbai nurdir bu nur esa avval oxir rasulimiz muhammad sallallohu alayhi vasallamga ato qilingan edi demak navoiy natlarining davomini adabiyotshunos أكرم ملك شرخ بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم va rahmatullohi va barakatuh bugun hayratla ababror 3-chi nard bilan tanishamiz inshaalloh taolo avvalgi suhbatimizda narning sarlavhasi va dastlabki 3 baytini ma'no mazmuni bilan tanishishga intildik bi bugun esa 4-chi baytdan boshlab sharhlashga harakat qilamiz suhbatimiz mazmuni shunday bo'ldiki rasululloh alayhi alayhialot vassalomni soyalari yo'q chunki u kishiga shu qadar buyuk bir maqom berilgan va ve bu maqomni soya bo'lishi aqlga to'g'ri kelmaydi ya'ni shunday buyuk maqom mehriki aga nurdur, tegrasidan soyasi mahjurdir mana quyoshni qara ey rasululloh alayhilo vassalom quyosh sizning chehrangizdan nur oldi nega quyosh porlab turibdi chunki u sizning chehrangizdan nur olgan va shuning uchun ham mundoq quyoshning tegrasiga qarasak atrofiga qaraydigan bo'lsak nur yo'q Tegrasidan soyasi mahjuddir e sogya yo'q ya'ni soyasi shuning uchun yo'q Quyoshning soyasini ko'rganmisiz hkim ko'rmagan quyoshda soya borligini yani. bekorga emas chunki payg'ambarimiz alayhissalomni yuzlaridan u nur oldi senki yuz oncha sanga haq berdi nur tong yo'q agar soyada o'sr sen ey muhammad sallallohu alayhi vasallam alloh taolo shu qadar ko'p nur berdiki soyada nafratlanadigan bo'lsang ham buni ajablanadigan joyi yo'q rob azza va jalla seni nurga ko'mib qo'ydiku nima uchun sen soya bo'lsin endi soya agar bo'lmadi shaxsingg'a yor soya qadringda durur har ne bor garchi seni shaxsingga tanangga vujudingga soya berilmagan bo'lsa ham qadring soyasida hamma narsani topsa bo'ladi bizda bir kattaroq odam bilan ko'rishib qolisa soyayi davlatingizda yuribmiz deb iltifot qilib qo'yiladi yoki soyangizda yuribmiz deydi ya'ni bu bilan fayzingizdan iltifotingizdan marhamatingizdan bahramand bo'lib sog' salomat yuribmiz degan ma'noda navoiy shuning uchun so'z o'yini qilib go'zal badiiyat bilan aytyaptiki garchi sening shaxsingga qomatingga vujudingga soya yor bo'lmagan bo'lsa ham qadring soyasida hamma narsa bor ya'ni yo rasululloh alayhisalotu vassalom sizni soyayi davlatingizga kim kirsa hamma narsani topadi bu dunyoligini ham topadi u dunyoligini ham topadi qorong'ulik zulmat azaldan odam avlodlarining qayg'usi va g'amidan hikoya qiladi bu zulmatni nafaqat yer yuzidan balki butun maxluqotlar hayotidan sidirib tashlashdek sharaf esa insoniyat tarixida quyosh bo'lib porlagan muhammad mustafo sallallohu alayhi vasallamdek buyuk shaxsning nasibasi bo'ldi barcha nabiylar barcha rasullar haq elchilari muhammad sallallohu alayhi vasallam quyoshidan taralgan nur parchalari ekani ayon bo'ldi boshqa barcha yaratiqlar shu nurning soyasi edikim bundayin muhtasham nurga soya bo'lmoqlik ham oliy maqomdir aslida Şemine çun nuru kıdem sayadır, nurdur ülküm ene hem sayadır. Hani şimdi nuru kıdem hakkında yap yaptı. Hani evvel yusufatlarımızı etkin qadimiyat nuri nabiy sollallohu alayhi vasallamni maxluqotlaridan avval yaralgan eng birinchi nuri ya'ni nuri muhammad shamingga ya'ni seni qomatingga seni vujudingga aslida qadimiyat nuri soya bo'ldi va shuning uchun ham mana bu olamdagi nur sening qomatingga ham soya bo'ldi ham soya hmm. qo'shni began nur seni qo'shning bo'ldi doimiy ravishda işte, nur sen bilan birga yuradigan bo'ldi sababi seni qomating vujuding yaralishingga nuri qidam aslida soya bo'li agar seni nuringni izaydigan bo'lsang yana nurga qarash kerakda nuri soyasi nur bo'ladi boshqa narsa bo'lmaydi soya sifat keldi sanga anbiyo ya'ni erurlar quyoshingdan ziyo butun anbiyolar nabiylar odam alayhissalomdan boshlab to sendan oldinga o'tgan so'nggi payg'ambargacha sendan oldinga o'tgan sendan oldin kim edi payg'ambar iso alayhissalom bo'lsa o'sha odamgacha hamma payg'ambarlar nabiylar aslida seni soyangdir soyang bo'lib ergashib yurishibdi ya'ni aytadigan bo'lsak seni quyoshingdan ular ziyo oldi aslida yuzing bir quyoshga o'xshasa shu quyoshingdan ular nur oldi osmondagi oy aslida quyoshni nurini qaytaradi deydi ya'ni bekor emas ular ham shunday seni quyoshingdan nur olishdi aslida bu bilan yana navoiy nima demoqchi endi shu qadar mubolag'ami desa yo'q yana bu o'zini e'tiqodiga bog'liq ya'ni nuri muhammadiy sababli bu olamga paydo bo'ldi aynan nuri muhammadiy sabab boshqa payg'ambarlar keldi o'z o'zidan o'ta mubolag'a ham emas ayni haqiqat sifatida tushunishimiz mumkin jilvai husn aylasa mehri sharif boisolur soyag'a jirmi kasif endi aytyaptiki mehri sharif osmondagi sharafli quyosh o'zining husnini jilva qilsa ko'rsatsa boisolur soyag'a jirmi kasif jirm degani bu jism degani mavjud bo'lgan nimanidir mana bu jismini predmetni jirim deydi kasif degani kasofatli degani butun olamni sharafli quyosh o'z nuri bilan to'ldirsa soya paydo bo'lishiga nima sabab bo'ladi kasofatli narsalar paydo bo'ladi ya'ni nimadir tog' bo'lishi mumkin tosh bo'lishi mumkin shu bechora shuning uchun quyoshni nurini to'sadida natijada soyani paydo qilib qo'yadi va shunday ekan seni nuring porlagandan keyin hamma undan nur oladi va seni nuringdan nur olganlar hech qanday soya hosil qilmaydi ya'ni sen shu qadar sharifsan agar kimki nur yo'lini chiqib to'ssa u jirimi kasif bo'ladi va soya paydo qilib qo'yadi shuning uchun senda soya bo'lishi mumkin emas allohu taolo o'zining suyukli rasuliga shunday nur berdiki ulamolarning ittifoqiga ko'ra hatto uning soyasi yerda to'shalmasligini va boshqa biror kimning bu soyaga bexos va yoki mushriklarning atayin oyoq bosishidan himoya etdi bu allohning o'z bandasiga ato etgan eng oliy darajasi bo'lib rasuli akram hayotining har soniyasida har onida hikmatu ziyoga to'lib toshgan edi hayotida bir bora qalam tutmadi butun qalamlar uning amriga tobe bo'ldi va barcha qalamlar uchun uning aytganlarini yozmoqdan ortiq baxt yo'q bo'ldi zoting edi javhari ulviy najot tutmadi yer soyasi birla savob seni zoting aslida ulviy najot oliy darajali bo'lgan bir javhar edi shuning uchun yerni soyasi bilan qorayib qolganligi yo'q nima degani bu desa yaa yani, nuri muhammaddiyga ya'ni shu qadar ulug'sanki yana o'sha ozgina mubolag'a o'ziga xos badiiyat zotingni o'zi bir ulug' edi shuning uchun u yerda bo'lgani yo'q nur muhammadiy osmonda bo'ldi ana mana shu joygacha navoiy payg'ambar alayhissalomni nurlari tut u kishini soyasi bo'lmaganliklari haqida gapirdida endi mana bu yerda tutmadi yer soyasi birla savod deb turib savod so'zini keltirdi savod degan so'zni ikkita ma'nosi bor bittasi qora soya yana bittasi esa mamlakat degani endi mana bu yerda tutmadi yer soyasi birla savod deganda yerni soyasida qolib ketgani yo'q yoki yerni soyasini o'ziga makon tutgani yo'q degan ma'nolar bilan birgalikda keyingi paytdagi savod so'ziga ham bog'lanyapti ya'ni qayda savod etgali chekkay raqam qoldi chu mahrum eligingdan qalam senda ya'ni soya yo'q edi lekin bir qalamni ishiga qaraylik qalamni ishi nima qalamni ishi qoraytirish varanni qoraytirish aynan uni ishi qoralikdan iborat bo'lganligi uchun bechara qalam seni qo'lingga yetish baxtidan mahrum bo'lib qoldi agar qalamdan nur chiqqanida edi u sani qo'lingda bo'lardi lekin u ish faqat qora chiqarishku senga esa mumkin emas senda qora bo'lishi bir soya bo'lishi mumkin a shuning uchun bechara qalam mahrum bo'lib qoldi seni qo'lingni bo'lmadi gar xoma boshini yormog'ing yordi qamar xomasini barmog'ing endi bir odam qo'liga qalamni olsa qalamni mundoq qilib boshini yoradi uchlaydi qalam taroshi bilan sen garchi bu ishni qilmagan bo'lsa ham bo'lsang ham seni bitta barmog'ing oyni ikkiga bo'lib qo'ydi ya'ni qamar xomasini oy ham go'yo qalamga o'xshasa xoma qalamku o'shani barmog'ing bilan ikkiga bo'lib qo'yding sen garchi qalamni yormading ammo oyni allohning o'zi eng buyuk tarbiyalovchidir robdir u neniki amr etsa bo'l desa bo'lguvchidir u o'zining eng suyukli va so'nggi elchisiga o'zidan boshqa ustozni ravo ko'rmadi barcha ilmlarni u zotga o'zi o'rgatdi va mukammal o'rgatdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir harfni tanimay insoniyat tarixidagi eng muqaddas va oliy kitobni butun ummatlarga yetkazdi bir bora qo'llariga qalam tutmay bir qalam ostida barcha millatlarni birlashtira oldi u keltirgan nizomning bir qatori bir harfiga loyiq boshqa biror satr bitilmadi va to qiyomatgacha ham bitilmas qo'ymadi bu qalaming bir nuqat lekimilal nasxiga ko'p chekdi hat garchi seni qalaming ya'ni mana shu barmog'ing birorta joyga bitta qora nuqta qo'ygani yo'q ammo barcha millatlar ya'ni dinlarni bekor qilish uchun xat chekdi ya'ni bitta ham so'zni qog'ozga yozmasdan turib shunday xatlarni chekdiki shunday xatlarni yozdiki u xatlar qog'ozga yozilmadi ammo barcha dinlarning qoidasini bekor qildi yuz qaroliq xoma kibi qildi fosh kimki xatingdan chiqarur bo'ldi bosh endi seni yozib qo'ygan mana shu xatingdan ya'ni butun olamga qo'ygan nizomdan kimki boshini chiqaradigan bo'lsa u qalamga o'xshab yuzini qoraligini ko'rsatib qo'ydi yani mana qalam qalam odatda mana tasavvur qilish uchun bir qog'oz shunda qalam yozib ketyapti xat bir chiziq ikki satr uch satr qilyapti shu satrdan chetga tashqariga chiqib ketib qolsa ish buzilib qoladi endi kim ham shu qalamga o'xshab seni yozib ketgan xatingdan nizomingdan qoidangdan boshini chiqaradigan bo'lsa qalamni yuzi qoraku uni ham yuzi shu qalam kabi qorayib qoladigan b'ldi ya'ni kimni yuzi oq ah, bo'lishi kerak bo'lsa ey muhammad sallallohu alayhi vasallam u sizni xatingizga bosh qo'yishi kerak nizomingizga bo'yin egish kerak agar kimki siz olib kelgan ilohiy nizomdan boshini chiqaradigan bo'lsa u abadul abad, abad yuzi qora bo'ldi nabiy sallallohu alayhi vasallamni yozib ketgan xatidan ya'ni uni qoidasidan sunnatidan shariatidan bosh chiqarsa faqatgina yuz qoralik bilan cheklanadimi yo'q boshqa gap ham bo'ladi tiyg'i siyosat boshin etdi qalam kimki chiqardi raqamingdan qadam raqam degani sen yozib ketgan so'zlar sen yozib ketgan so'zlar qoida kimki qadam chiqargan bo'lsa siyosatning tig'i uni boshini qalamda uzib tashladi chunki endi qalamni olib turib qalamtalosh bilan uchun ushlaganingizda go'yo qalamni boshini uzgan bo'lasizmi ey muhammad alayhissalom sizni shariyatingizdan bosh baş chiqargani boshi ketdi itsa qalam qayda g'am o'ldi sanga chunki jahon yak qalam o'ldi sanga seni qo'lingdan qalam yo'qolib ketgan bo'lsa san g'am chekkaning ham yo'q voy men yozishni bilmayman menga yozishni o'rgatinglar deb birovdan iltimos ham qilganing yo'q chunki butun jahon seni qo'lingga berib qo'yildiku butun jahon senga taslim qilib qo'yidiku albatta bu gaplar bekor emas chunki payg'ambar alayhilot vasalomni dini bilasiz yettinchi asrdan boshlab arabiston yarim orolida tarqalgan bo'lsa bir ellik yuz yil ichida butun dunyoni egalladi bu buyoqdan andalusiya ispaniyagacha borib bu yoqdan xitoygacha keldi shimoldan kavkaz yerlarigacha janubdan hind yerlarigacha bordi va yer yuzida islomdan katta derjava qol ya'ni butun dunyo musulmonlarni hisob kitob qilib yashaydigan bo'ldiendi navoiy shu haqiqatni nazarda tutib aytyaptiki seni butun dunyoni birlashtirib qo'ydingku sen sen qalam ushlashingga senga hojat bormid hadtingga bosh qo'ydi ajam to arab tutmasang ilgingga qalam ne ajab seni haddingga seni shariatingga ajam arab bo'lmaganlar ham arablarni o'zi ham bosh egdiku sen qo'lingga qalam tutmaydigan bo'lsang ajablanish nima keragi bor bir inson qalam tutmasdan ham butun dunyoni zavt qilib qo'yishi mumkin motamsaro qalam ichi g'amdan qoraygan libosining esa qayg'udan rangi o'chib ketgan uning alami nimada navoiy satrlarida bu alamning go'zal o'xshatishlariga qalam qayg'usiga hamdardlikning ajib ifodasiga lol qolmay iloj yo'q siz ham tinglang bu qalamning yoqalari nega chok bo'ldi boshi nega yorildi o'pmadi ilgingni nolon qalam motamiy tur ani bu alam kim yuzini aylab qaro g'amnokirur shaqqi emas kim yoqasi chokirur endi bechora qalam shu bir umr harakat qildi seni qo'lingni o'paman deb lekin o'polmadi va shuning uchun ham u motamga tushib qora kiyinib oldi bekorga qora kiymagan bu chunki seni qo'lingni o'polmasdan olmasdan bechora motamiy bo'ldi endi mundoq qaragin g'am uni yuzini qora qilib qo'ydi yuzi qop qora bo'lib ketgan chunki g'amdan qorayib ketdi bekorga qoraygani yo'q qalam yoqasi go'yoki yorilganga o'xshaydi u aslida shaq emas ya'ni bu yorilgan emas u yoqasini chok qilgan qalam bechora seni qo'linga yetolmagani uchun seni qo'lingni o'polmagani uchun yoqasini chok qilib yuzini qora qilgan qalam ham orzu qiladi seni qo'lingni opishni yo muhammad alayhi vassalom deb navoiy yana bir o'ziga xos badiyatni o'ziga xos <laughs> bir mubolag'ani namoyon qilmoqda demak biz shu o'ringacha hazrat navoiyni payg'ambar alayhissalot vassalom haqida yozgan qalamlari bilan qalam tutmaganlari bilan bog'liq bo'lgan satrlarni o'qidik inshaalloh keyingi suhbatimizda davom ettiramiz assalomu alaykum va rahmatullohi hayratul abror yaxshilar hayrati yaxshilarni hayratlantirmoq aslida juda oson chunki yaxshilar har bir yaxshilikdan huzurlanishadi va haqqa yaqinlashib boraveradi yaqinlashmoq uchun esa haqning qo'ygan yo'li va bu yo'ldagi yo'lovchining har bir nafasi har bir qadami juda muhimdir hazrat alisher navoiyning hayratul abror dostonida yaxshilar hayratining eng oliysi qalamga olinadi va yo'lovchiga yangi yangi hayratlar taqdim etaveradi ushbu hayratlardan siz ham bebahra qolmang azizlar qadrli tinglovchilar siz ma'rifat chiroqlari eshitirishida hayratul abror dostoni uchinchi nat bobi sharhining ikkinchi qismini tingladingiz suhbatdoshimiz navoiyshunos tadqiqotchi akrom malik bo'ldi navbatdagi suhbatimizda uchinchi natning so'nggi paytlari sharhi e'tiboringizga havola qilinadi eshittirishni jurnalist umida g'afforova tayyorladi va olib bordi rejissyor erkin erismatov ovoz operatori gulnoza odilova xayr salomat bo'ling e'tiboringiz uchun tashakkur